Ha, uka. To'yingga ham bir kun qoldi. Hammasini gaplashib qo'yganman. Nasib bo'lsa yaxshi o'tadi. Endi esa kech bo'ldi. Uyga borsak. Ulgursak kerak. Aka, nima qilib qo'ydingiz? Men ulguraman deb o'ylagandim. Axir ertaga ukamni to'yi-ku. Kechirasiz aka. Meni qo'limdan hech narsa kelmaydi. Bir iloj qilaylik. Men ojizman. Ukajon, meni kechir. Ulguraman deb o'ylagandim.